Dadajon, dada. Ha, uni nima bo'ldi? Tugadi, hammasi tugadi, endi yo'q. Maktab tugadi, bitiryapman, dada. Ha, o'yla. Kimdir o'libdi deb o'ylabman. O'g'lim. Ey o'g'lim. Ye. Bitirmadim. Tugamadi hali. Ertaga ertalab maktabga borishim kerak. Aya, ertalab turg'izing. E? Assalomu alaykum. Ustoz, men nima qildim? Men dadam chaqirasiz, ustoz. Tom ketib qolibdi uni. Onasi? Ustoz, man chiqay bugun iltimos, yavash qilganman. Nargiz qo'shilmasin o'ynaman. Iltimos, zumradda tezroq voz kechib, bilan turib olaylik, qizlarni oldida. Xayr maktabi. Bolam mani qo'rqitma. Nima qilsam ekan, a? Sinfdoshini chaqiraman. Ha, xonada sinfdoshing o'tiribdi. Bor o'zing keltir, faqat san so'rab, ehtiyot bo'l ekan. Bo'ldi. Ko'ngilni to'q qiling. 11 yildan beri o'qiganman, nima qilib so'zimni bilaman. Jim bo'lib qoldimi? Ha, sinfdoshi bilan kelishib ketdi shekilli. Qaraychi bir. E, ustoz, ko'chirma, javobga qarang. Ustoz, ko'chirganim yo'q. E, xorma. Xayr.